Rasul-i Akram'dan nurli hidayet, onalar ayağı ostida cennet. Assalomu alaykum, Xursandbek TV YouTube kanalini barcha qadrdonlari, aziz do'stlarimiz, bizning qadrdon qonunlashlarimiz, sizlar bilan Xursandbek TV YouTube kanalida sog'lik, salomatlikka, yuzlarga, yaratganga ming bora shukrlar aytamiz. Mana bugun Xalqaro onalar kuni munosabati bilan albatta barcha obunachilarimiz orqali mana shu tabarruk muhtarama onaxonlarimizga bugungi bayramlari munosabati bilan xudo xohlasa Xursandbek TV YouTube kanalidan bir ajoyib she'riy tuhfani qabul qilib olasizlar. Marhamat. Joynamoz ustida duolar qilib mehrini poyimga to'shagan onam, g'am cheksam oh urib bag'rini tilib, farzandi dardida yashagan onam, qovushimda parvonam, bedor jonsarak, ona nimangiz bor mehrdan bo'lak, daydidek tentirab kech kelsam unga, ozorga to'ldirib mayus ko'nglingiz, nega tergamaysiz, urushmaysiz ona, nega koymaysiz telba o'g'lingiz, meni deb hamisha joningiz halak, ona nimangiz bor mehrdan bo'lak, boriga shukur deb yo'g'iga sabr, hech qachon qalb ruhi sinmagan onam, fidokor mehnatdan izlagan qadr, shu yoshga kirib ham tinmagan onam, sochlari supurgi qo'llari kurak, ona nimangiz bor mehrdan bo'lak, sizsiz bahorlarim ko'rinar kuzdek, sizla kunduzlarim nurli charog'on, hech kim silamaydi boshimni sizdek, hech kim sevmas meni sizdek onajon, mehringiz oldida daryo bir ko'lmak, ona nimangiz bor mehrdan bo'lak, sizni panohida asrasin egam mudom, yorug' qilsin yuzlaringizni, siz mening eng aziz kishimsiz onam, ko'zimga surtaman izlaringizni, jannat poyingizdan o'tgan bir yo'lak, ona nimangiz bor mehrdan bo'lak, ona nimangiz bor mehrdan bo'lak, ilohim baxtimizga nomusimiz, orimiz, farishtamiz, jannatimiz, onajonlarimiz baxtimizga hamisha sog'u salomat bo'lsinlar.